Assalomu alaykum, assalomu alayкум. Мардуми интернет тамошо мекардаги аком, хоҳаром, апом, додараком, ҳама каса ассалому алайкум. Як бори дига хуш омадед ба канали Суҳроб Блогер Тиктокда, Саёд ТВ Ютубда, Инстаграмда Суҳроб Суҳроббек ба англисӣ 985. Хуш омадед ҳама каса як бори дига нури дида тоҷи сар мегӯем. Assalomu alaykum, opa singillarim, aka ukalarim, hamma kasa yaxshimisizlar, jonlaringiz omonmi? Bundan bir 5 kun oldin qo'ygan yangi videom bor edi, bir kishini izlab, Ulug'bek Shamsiddinov degan odamni izlab qo'ygan edik. Bir o'zbekistonlik aka hamdamizning iltimoslariga binoan sizlarga bir yaxshi, bir yomon xabarim bor. Xo'p, yaxshisi, Ulug'bek Shamsiddinov akamizning oilasini O'zbekistonda qarindoshlar bilan topishtirdik, bir biri bilan gaplashtirdik. Xo'p, hammalari xursand, telefon qilib rahmat aytishdi. Yomon xabarimiz, Ulug'bek Shamsiddinov akamiz, Burgutov Ulug'bek Burgutovichning oxirgi marta shu o'zlarini oila a'zolari 2010 yil iyun oyida ko'rgan ekan. Yomon xabarimiz. Hozir tepaga suratini qo'yib o'taman. Akalarim, ukalarim ko'rib bitta bitta layk, repost bosib ketingizlar. Zoraki shu akamizni o'zi ko'rib qolsa, zoraki bir tanigan inson bo'lsa, daragini bersa. Ако, додаро, як хабари хуш дорум, якта нохуш. Ду хабар дорум, якташ хуша, якташ нохушай. А ин я 5 рӯз пеш як видео монда будам, як каса Шамсиддинов Улуғбека гуфта, акамон на хеши таворша ай Ӯзбекистон ба Тоҷикистон якдигаришона вай кардем, шинос кардем, қатишон гав задан. Лекин сад афсӯс, ки ин акамон худаш 2010 охирон бор бедарак хона биромада рафтагия, бедарак шудагия. Ду фарзанд дора, азизон, ду фарзанд дора. Нигоҳ, дар роҳаш то ҳозира падару модараш, акаош, додарош ҳама интизора. Касе бина, ҳамин видеора поделиться куне, лайк ҷиқе, бисёртар одамо бина, ёван. Яке ҳамин одам худаш акаи Шамсиддинов Улуғбек дидамона. Shamsiddin Ulug'bek aka, uyga qayting, farzandlaringiz, ota onangiz, hamma sizni opalaringiz, singillaringiz, jigarlaringiz kutyapti. Balanga rasmini qo'yib ketaman, adreslarini, tug'ilgan yerlarini qo'yib ketaman, ukasini telefon nomerlarini pastga qo'yaman. Azizbek Shamsiddinovning ko'rgan bo'lsa, aloqaga chiqsalaringiz juda yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tojikiston joriy.